ichki ishlar organlari xodimlari kuch ishlatishi maxsus vositalardan foydalanishi yoki kimningdir mol mulkiga zarar yetkazishi mumkinmi agar zarar yetkazilsa u qanday tartibda qoplanadi ushbu holat yuzasidan internetda video tarqaldi demak o'zbekiston respublikasining ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunning o'n yettinchi moddasiga asosan hamda vazirlar mahkamasining to'qqiz yuz yetmish beshinchi sonli qaroriga asosan asoslar bo'lgan taqdirda avtotransport vositasini to'xtatib e, uni boshqarish va foydalanish shuningdek unga oid hujjatlar bor yo'qligini tekshirish huquqiga demak xodimlar ega e, hamda bunday talabni qo'yish bu qonuniy hisoblanadi demak avtotransport vositasidan foydalanish va uni boshqarish to'g'risidagi hujjatlarni agar xodim sizdan talab qilsa demak siz ushbu talabni bajarib hujjatlarni taqdim etishingiz shart qonun bo'yicha bu sizning majburiyatingiz demak avtotransport vositasini eshiklarini oynalarini berkitib qo'yib ularni taqdim etmaslik bu demak xodimning qonuniy talablarini bajarmaslik deb baholanishi mumkin demak o'z o'zidan kelib chiqadiki bunday harakatlarni qilish ma'muriy huquqbuzarlikni keltirib chiqaradi endi keyingi savolga o'tadigan bo'lsak ya'ni qanday hollarda ichki ishlar organlari xodimlari fuqaroga nisbatan kuch ishlatishi maxsus vositalaridan foydalanishga hattoki demak o'q otar qurollaridan foydalanishi mumkin ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunning beshinchi bobida bu holatlar keltirilgan ya'ni xodimlarning huquqi bor fuqaroga nisbatan kuch ishlatishga maxsus vositalardan foydalanishga hattoki o'qotar qurolidan foydalanishga ularning huquqi bor qachonki asoslar mavjud bo'lsa adashmasam videoda demak maxsus vositalardan ya'ni dubinkalardan foydalanilgan shunday ekan sizlar bilan aynan maxsus vositalardan qachon ichki ishlar organlari xodimlari foydalanish huquqiga ega bo'ladilar shuni ko'rib chiqamiz demak ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunning yigirma uchinchi moddasida maxsus vositalarni qo'llash asoslari keltirilgan ya'ni qachon xodimlar ushbu vositalarni ya'ni masalan dubinkani qo'llashi mumkin demak bu yerda asoslar bir muncha ko'proq shuning uchun sizlar bilan aynan ushbu holatga mos keladigan ikkita asosni sanab o'tamiz demak birinchisi jinoyatga yoki ma'muriy huquqbuzarlikka chek qo'yishda işte. ma'muriy huquqbuzarlikka shuningdek e ichki ishlar organi xodimiga qarshilik ko'rsatishga chek qo'yishda demak bevosita xodimlar maxsus vositalardan ya'ni o'sha dubinkadan foydalanish huquqiga ega ichki ishlar organlari xodimlari maxsus vositalarni ya'ni o'sha dubinkalarni masalan qo'llashlari qonuniymi yoki yo'qmi buni bilish uchun ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunning yigirma birinchi moddasiga yuzlanamiz ya'ni u yu yerda aynan maxsus vositalardan foydalanish shartlari keltirilgan ularga binoan ichki ishlar organi xodimi maxsus tayyorgarlikdan o'tishi kerak ya'ni maxsus vositalardan e, foydalanish uchun kasbiy tayyorgarligini bilish uchun e, davriy tekshiruvdan o'tishi shartligi keltirilgan maxsus tayyorgarlikdan o'tgan xodimga tegishli sertifikat beriladi deyilgan ya'ni e, tekshirish mumkin o'sha e, kuch ishlatgan maxsus vositadan foydalangan xodimlar o'zi kasbiy tayyorgarligi bo'lganmi davriy tekshiruvdan o'tishganmi demak sertifikatlari bormi yoki yo'qmi qonuniylikni tekshirish uchun bularni ham bilib olish mumkin shuningdek maxsus vositalardan foydalanishdan avval ularni qo'llash istagini bildirgan holda aniq bir ifodalangan ogohlantirish bo'lishi shart ya'ni xodim Uh, maxsus vositadan masalan dubinkadan foydalanmoqchimi albatta fuqaroni bu to'g'risida aniq ifodalangan ogohlantirish qilishi shart agar ogohlantirishni imkoni bo'lmagan yoki kechiktirib bo'lmaydigan holatlar bo'lsa agar shunaqa holatlar bo'lsa demak ogohlantirish ushbu qonun bo'yicha talab etilmaydi faqatgina mana shu hollarda demak shuningdek maxsus vositalardan foydalanilgan har bir holat bo'yicha har bir holat to'g'risida ichki ishlar organi xodimi o'zining boshlig'iga darhol axborot berishi shart demak buni ham tekshirish mumkin demak axborot berilganmi yoki yo'qmi bulardan tashqari maxsus vositalardan foydalanganliklari natijasida yetkazilgan ya'ni fuqaroning mol mulkiga yetkazilgan har bir zarar to'g'risida ichki ishlar organlari prokurorga xabar berishi shart demak buni ham tekshirish mumkin bo'ladi prokurorga xabar berilganmi yoki yo'qmi demak maxsus vositalarni qo'llashda xodimlar tomonidan ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonun talablari xususan ushbu qonunning beshinchi bobi yigirma birinchi moddasi yigirma uchinchi moddasi talablari to'liq bajarilgan bo'lsa ya'ni qonun talablari asosida kuch ishlatilgan bo'lsa maxsus vositalardan foydalanilgan bo'lsa demak maxsus vositalardan foydalanish qonun doirasi asosida qilingan hisoblanadi ya'ni bunday holda shaxsning mol mulkiga masalan mashinasiga yetkazilgan zarar qoplanmaydi qonunga ko'ra agarda ushbu qonun talablariga rioya qilmagan holda ya'ni yuqorida sanab o'tilgan shartlarga amal qilmagan holda maxsus vositalardan foydalanilgan bo'lsa bevosita ichki ishlar organi xodimi o'z vakolatlari doirasidan chekkaga çik chiqqan deb topilishi mumkin hamda bu bo'yicha alohida javobgarlik bor shuningdek yetkazilgan zararni ham bevosita qoplash majburiyati vujudga keladi